Büyük Terra, nima qilib qo'yding? Dark Side qaytdimi? Kosmik stansiyaga bor, o'sha yerda ko'rishamiz. Shazam, bas qil. Xer. Qaza. Sen menga yordam berishing kerak. Men Supermanni topdim, lekin bizda boshqa muammo bor. Biz yashil fonusni yo'qotdik. Zuk meni o'z vatanimga qaytib olib keldi. Lekin nima uchun? Ikki olamning to'qnashuvi yuz bergan. Sening fonus do'stlaring falokatning oldini olish uchun qo'llaridan kelganini qilmoqdalar. Shazam shuning uchun bizga tashlangan. Yerda sodir bo'lgan hodisa hammamizga xavfli bo'lishi mumkin. Men yerga qaytishim zarur. Ha, zarur. Lex Luthor va mushuk ayol. Tushunmadim. Lex va meni bosqinchilar bazasida qo'lga olishdi. Ularning xavfsizlik tizimi Gotemdagi muzeydan ko'ra murakkabroq ekan. Biz teleportator orqali qochdik. Men uni Metropolisga borishimiz uchun sozladim. Lekin ko'rinib turibdiki, nosozlik tufayli shu yerga kelib qoldik. Shuning uchun ham yerga qaytishim shart. U qancha bu yerdan uzoq bo'lsa, shuncha yaxshi. To'g'ri aytasan. Dunyo vayron bo'layotganini sizlar Supermandan ham ko'ra yaxshi bilasizlar. Mana bu arzimas qahramonlar esa Uzukni yarim kuchidan ham foydalanishgani yo'q. Bularni barchasi foydasiz ekanligini bilasizlar. Katta bolg'alar, poyezdlar, ahmoqona hayvonlar. Senga nima bo'ldi, Lex? Uni ko'zlari xuddi Shazamdagidek. Sen aqling kalta, yashil fonus. Barchangizni ham. Uzuk men kabi odamga tegishli bo'lish kerak. Faqat meni o'ldirsang shunday bo'ladi, Lex. Bu menga juda yoqyapti. Biz bunday ahmoqliklarga vaqt ketkazyapmiz. Dunyolar birlashuvi galaktikaga ta'sir o'tkazadi. Sizlarni g'azabingizni qo'zg'atmoqda. Hozirda biz vaziyatni nazoratga olganmiz. Lekin birlashuv davom etadigan bo'lsa, bu uzoqqa cho'zilmaydi. Unda buni to'xtatish kerak. Agar bu to'xtamasa, biz taqsimlayotgan energiya befoyda bo'lib qoladi. Hech qaysi uzuk boshqa ishlamaydi. Hech kim galaktikadan qocha olmaydi. Hech bir olam omon qolmaydi. Nega bunday bo'lyapti? Biz amin emasmiz. Lekin o'ylashimizcha, hodisa Dark Side yo'q qilingandan so'ng boshlangan.
Bu haqida nimanidir bilasanmi, Lex? Lex Luthor bunday katta vayronagarchilik qilishga qodirga o'xshamaydi. Birlashuv tugamasidan avval sen va yer kuchlari birgalikda vayronagarchilik manbasini aniqlashingiz va uni yo'q qilishingiz kerak. Aftidan bizda boshqa chora yo'q. Biz haqimizda tashvishlanma. Biz yetarlicha tovon to'ladik. 2, 8, 1, 4 yer sektori sizning himoyangiz ostida. Boshqa sizga yordam bera olmaymiz. O'zingizni quvvatla va tez ortga qayt. Bu uzoqqa yetmaydi. Endi ancha yaxshi. Xo'sh, ishni boshlaymizmi, qahramon? Birgalikda ishlaymizmi? Yoki dunyoni o'zim sensiz qutqaraveraymanmi? Yodingda tut. Men senga ishonmayman, Luther. Buni bilaman. Bu yerdan xabar yuborishgan. Sizlarni shu yerda qoldiraman. Ogohlantirib qo'yay, mushuk ayol. Men u bilan yelka-melka turmagan bo'lardim. Men o'zimni himoya qila olaman. Ahmoq. Jonajon o'y. Aniqrog'i Darkside kelmaguncha shunday edi. Bunga o'zing ham aybdorsan, Lex. Darkside'ga yordam bergansan deb eshitdim. Men hech qachon u tomonda bo'lmaganman. Men ikki yovuzdan birini tanladim. Aks holda Superman meni qamoqqa tiqqan. Va Darkside barchasini yo'q qilgan bo'lardi. Bu noto'g'ri tanlov bo'lardi. Menimcha bu safar hech qanday yovuz yo'q. Reja qanday? Juda oddiy. Vaziyatni o'z foydamizga burish yo'lini topamiz. Mo'jizakor ayol, bu yashil fonus. Nima bo'lyapti? Nima bo'layotganini men aytaman, yashil fonus. Kimsan? Men Jacksman. Tanishuv qismi sifatida. Kel, seni yiqitamiz. Jax, yana senmi? Sonya Blade maxsus kuchlarga. Jax hushidan ketgan. Bunga urinib ham ko'rma, xonim. Menimcha bu uchrashuv so'nggi jangimizni bekor qiladi. Guruhni yuboryapmiz. Bekor qiling. O'zim hal qilaman. Lekin bu safar emas. Yeah.
Yashil Fonus, seni ko'rganimdan juda xursandman. Ey Shazam, o'zingni qanday his etyapsan? Senga hujum qilmayman, Yashil Fonus. Aftidan men o'z g'azabimni nazorat qila olyapman. U bizni olam bilan birlashayotgan boshqa olamdan keldi. Bu energiya meni aqldan ozdiradi. Kimnidir urushga majburlaydi. Qo'riqchilar ham shunday deyishgandi. Sen buni qayerdan bilding? O'zga yerliklar meni kuchimdan xavfsirashdi va shuning uchun meni g'azab bilan zararlashdi. Ajoyib. Seni o'zga yer sehr kuchi boshqarmoqda. Sen istalgan vaqt jahling chiqqan paytda xavf solishing mumkin. Bularni hammasi tinchimagunicha hech birimiz bu g'azabdan xalos bo'la olmaymiz. Men g'azabga qanday qarshi tura olishimizni bilish uchun abadiyat tog'iga qaytaman. Shoshilish zarur. Omad Shazam.